dam oladi. Shu holatda. Yoqdi o'ziga mana shunaqa qilib turishi. Tak. Oy jonisi. Adasi qiz deb o'ylayaptilar. Qiz xohlayapti. Qiz xohlayaptilar. Kecha istoriyamni ko'rdingizmi, agar ko'rgan bo'lsangiz? Ko'rdim. Adila nima xohlasa o'sha qiz bo'ladi. Adila nima xohlasa qiz bo'ladi. Qiz xohlasa, da. Qiz bo'ladi. Qiz, o'g'il xohlasa emas, nima xohlasa emas, aynan qiz xohlasa qiz bo'ladi deb aytib qo'yuvdim, oy jonisi. Chunki men to'g'ri aytganman. Qiz bolamisa? Akalari har kun duo qilishadi. Qiz ber, qiz ber.